Rajab oyida nima amallar qilish kerak? Ko'pchilik Rajab oyida mana bunday kunda ibodatlar qilish kerak, mana buncha namoz o'qish kerak yoki mana bu masalalar deb aytiladi. Bu gaplarning juda ko'pi zaif, azizlar. Sahih qovullarga tayanmagan. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, Rajab oyida maxsus qilinadigan biror bir belgilab qo'yilgan ibodat yo'q. Lekin Rajab oyida Payg'ambarimiz alayhisalom ko'p nafl ro'za tutganlar. Sahobalar aytadilarki, Payg'ambarimiz alayhisalom Rajab oyida ro'za tutganini ko'rib, u zot qaytib og'zini ochmasalar kerak deb o'ylar edik. Lekin og'zini ochib yurganini ko'rib, bu zot qaytib ro'za tutmasalar kerak deb o'ylardik degan ekan. Muslimun Demak, uz. biz ham shundan xulosa qilishimiz kerak. Rajab oyida himmat qilgan odam, imkoniyatini qilgan odam nafl ro'za tutmoqligi kerak. Lekin nafl ro'za tutgan odam man nafl ro'za tutyapman deb tutmagan odamni oldida faxr qilmasin. Umuman, azizlar, hamma nafl ibodatlar bu maxfiy bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom shuni o'rgatganlar. Biz ujubdan, riyodan saqlanishimiz kerak. Kim ro'za tutgan bo'lsa, Alloh qabul qilsin. Kim tutmagan bo'lsa ham biz buni hech qachon malomat qilmaymiz. Chunki bu Rajab oyini ro'zasi faqatgina ixtiyoriy qilinadigan ibodatdir.